Tinchlikmi desam, aka bardam bo'ling, Dilshod bo'lmay qoldi. Toshkent viloyatining Chinoz tumanidagi Yallama qishlog'ida 17 yoshli yigit o'z sinfdoshi tomonidan vahshiylarcha o'ldirilganligi aytildi. Marhumning yaqinlari Millar dasturiga murojaat bilan chiqdi. 17 yoshli yigit aynan mana shu xonadonda istiqomat qilgan. Ma'lum bo'lishicha, voqea joriy yilning 6-iyun kuni tunda ro'y bergan. Ishdan kelyotgandim, telefon qildi bolam. Ona kelmasmi dedi. Ona o'rtoqlarim bilan lavash yegani chiqsam maylimi dedi. Mendan so'roqsiz qilmas edi, chiqmas edi qichib. Voy shundan keyin 10 minut 20 minutdan keyin voy da shunday xabarlarni eshitib o'tiribman-ku, shunday xabarlarni eshitib o'tirib. Voy qanday chidayman. O'qiydigan sinfdosh ekan. Voy otasiz bir ko'zda boqyotgandim-ku, jonim bolam. Bugun 9-iyun ushbu xonadonda janoza marosimining 3-kuni. 2 kun avval 17 yoshli Dilshod yaqinlari tomonidan so'nggi manzilga kuzatildi. Man tinchlikmi desam, aka bardam bo'ling, Dilshod bo'lmay qoldi. Chopqilaganimcha kirsam, stolda yotibdi, kravatda, ustini yopib qo'ygan. Shunday yuzini ochdim, qarasam mana shu yerda anaqa bor ekanda, qandaydir qon bo'lganda. Nima bo'lgan bunga desam, shunday deydi, o'zini deydi o'rtog'i pichoq urib qo'yibdi deydi. Endi shokka tushib qoldim. 10 minut oldin gaplashgan bolam bilan 10 minutdan keyin vidolashib turdimda. Xullas kalom bu voqeani bularni o'rtasida nima bo'lgan, nima qo'ygan bilmayman lekin. Marhumning yaqinlarini xabar qilishicha, voqea aynan mana shu yerda mahalladagi futbol maydonida sodir bo'lgan. Bizga sababi kerak. Nima sababdan bunday bo'lganini tushunmay qoldik. Bilmay qoldik nimaga bunday bo'lganini. O'tirgan joyidan olib chiqib ketib qilgan ishlarini qarang. Biz talab qilamiz, qonuniy chora ko'rishinglarni xohlaymiz. 10-sinf o'quvchisi bo'lgani? 10-sinf o'quvchilar bitirdi. Ha. Nega o'ldirdi meni bolamni, shuni bilay. 17 yosh bolani qilayotgan ishimi? Nima degan, urushganmi, so'kishganmi? U bola bizanikiga kelib yotibla qolardi bu yerda. 2 kun bo'ldimi? Yo'q, topolmayapti. Ko'zimni yumsam yonimga ko'zim oldimga kelyapti. Tog'a, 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 tog'a. Mana 3 kundan beri uyqu bo'layotgan yo'q. Lekin o'zimni qarmog'imda yurgan bola. Mendan mincha so'roqsiz, mana yerda mincha ish qilmaydigan. Chizgan chizig'imdan chiqmaganman. Voqea joyini ko'zdan kechirganimizda biz bu yerda qon dog'larini ham ko'rdik. Mayli, vaqt davolaydi deydi, lekin vaqt davolash uchun ham borki, odamga sabr kerak. Men o'sha xonada yotardim o'sha. Hozir kirolmayman men o'sha xonaga. Shuncha dardi bor ekan, bir og'iz aytmaydimi menga? Men yo'lini topmayman, chorasini topmayman, borib ota-onasi bilan gaplashmaymanmi? Больницада ko'rganim meni ko'z oldimdan umuman ketmayapti. Bola ko'zini yummagan hamda, ko'mginimizcha ko'zini yummadi. Yumsak ham yummadi, nega to'ymadi-da u. Gumonlanuvchining oilasi ham shu mahallada istiqomat qiladimi, yaqinmi? O'zimizni mahallada, bitta mahallada. Shu narigi o'zimizdan bir ikkita ko'cha nari turadi. Ularning oilasi ham unaqa yomon oila emas. Yo'q, yangi mashinalar minmadi, tobut minib ketdi. Ota-onalar bolalarni yolg'iz qo'ymanglar. Har soatini tekshiringlar, nima qilasan, nima qilma, bo'sh qo'ymanglar. Iloji boricha kechasi ko'chaga chiqarmanglar. Biz mas'ullardan tez kunda ushbu voqea yuzasidan rasmiy munosabat bildirishlarini so'rab qolamiz. Hech bir ota-ona farzandim deb ko'z yosh to'kmasin. Millar voqealar rivojini kuzatib boradi. Biz shu o'rinda marhumning yaqinlariga hamdardlik bildiramiz.